musofirlarni qaranglar, mehnat qilishib hamma yoqlarni tozalashib, mana bahorda daraxt paraxtlari tozalashib mehnat qilishyapti. Rahmat iloyim, nurlaringdan baraka tolinglar, ishlaringga ravot bersin hammalaringni, kasbkorlaringga baraka bersin iloyim. Assalomu alaykum, bormanglar mana tanijonlaring sog'mi hammalaringni? Ey yashanglar, mana ko'ryapsizlarmi, mana musofirda yurtlarimiz mehnat qilishi, mana halol mehnat topishadi, mana qaranglar, ularni men ko'zim bilan ko'rib turibman, o'shancha mana efirda sizlar bilan gaplashaman. Musofirlarda ishlariga rivoj bersin, kasbkorlaringga rivoj bersin. Qayerdansiz, mana qani birodar, mana aytingchi, Andijondanmisiz? Asakada shahrida. Ana Asakada. Sizlarda cho'ntak choyxonasi bor-a? Bor. Ey, ash cho'ntak choyxonasiga meni taklif qilyapti-da, bir osh yeb ketasiz hoji bo'l deb. Ey yashanglar, umrlaringizga baraka topsin. Mana qaranglar, ko'ringlar, mana bahor oyida mana ko'ryapsizlarmi, hovlilarni mana tozalashib, hamma yoqda toza, ozoda qilishib ishlayapti. Mayli, sog' bo'linglar.